Navbatdagi 7-marra salomlari Tojikiston Konibodom S7 ot egasi Qahramon hoji akamizdan borasiz 3000 dollar, qaytasiz 7000 dollar so'rab. Bir olam tarix mujassam, sen donish xalqining Qani, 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 Zomin maydonida Zomin boybomizning nabirasi Otabekjon Durrayev ko'pkarisi, Islombek ko'pkarisi. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yozsana o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovmas, sen ham shu joyda ya o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovmas, sen ham shu joyda ya o'tov. Qani, Husniddin aka aptekar, kelib ketasiz yuqoriga, Husniddin aka aptekar. Husniddin polvon akamizga yetib kelibdi yangi etik. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yozsana. Qani, chopinglar do'stlar, choping, choping, choping. 7000 dollar yuqorisi. O'tovmas, sen ham shu joyda ya. Harakat qiling. Men qayda bo'lsam o'tovmas, sen ham shu joyda ya o'tov. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yozsana o'tov. Boshimda boshpana o'tov, necha ming yozsana o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovmas, sen ham shu joyda ya o'tov. Men qayda bo'lsam o'tovmas, sen ham shu joyda ya o'tov. Pastga qarab ketdi. Andijondan Abdurahmon karvon otdi. Chiqish maydoniga olib kelasan. Ana Mari Sodiq polvon, mahkam bo'ling. Toshkent Xonobod Mahmud hoji akamizning yangi Boysun nomlari bilan. Qani, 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 qani. Olib. Qani Mirsodiq polvon, mahkam bo'ling. Mirsodiq polvon, mahkam bo'ling. Qani, qani Mirsodiq. Endi bordi. Hammasi yaqin aylantirib pastga tashlayveribdi. 10-15 metrga pastki marra Duvonbegimiz solimni uzoq aylantirasan degan ko'rsatmani beryapti. Olimxon Eshonbomiz omon bo'lsin. Solim mayda emas, 3000 dollar. Ana 7000 dollar yuqori kelyapti. Qani, qani, qani Mirsodiq. Mirsodiq polvon, mahkam bo'ling. Toshkent Xonobod Mahmud hoji akamizning yangi Boysun nomlariga tegdi. Qani, qani Mirsodiq mahkam, pastiga ham tashlagandi Boysun bilan. Qani halollaysan Mirsodiq. Keldi yuqoriga, mahkam bu Mirsodiq. 7000 dollar. Qani mahkam, mahkam, mahkam Mirsodiq halolla, Mirsodiq halolla. Qani, qani, qani Mirsodiq adashma o'tki deyapsan, adashma, adashma. Adashma Mirsodiq, bur endi, bur o'sha yerdan Mirsodiq. Qani Mirsodiq polvon mahkam bo, Mirsodiq mahkam bo. Toshkent Xonobod Mahmud hoji akamizning Boysun nomli yangi otlari bilan Mirsodiq polvon dadaga mahkam bo Mirsodiq. Qani 7000 dollar. Mirsodiq polvon mahkam bo. Qani Mirsodiq mahkam bo, adashma. Adashma o'tki deyapsan, yana Mirsodiq polvon o'tki deyapsan, adashma. Qani, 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 qani adashma Mirsodiq, adashma. Mirsodiq polvon mahkam bo. Adashma Mirsodiq polvon. Qani, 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 qani Mirsodiq. Alloh kuch quvvat bersin, dronni balandroq ko'tarasiz ozroqgina, dronni ko'taring balandga ozroq. Qani, qani, qani Mirsodiq, Mirsodiq. Qani mahkam bo'l, tashqaridasan. Qani Mirsodiq. Dronni ko'taring balandga. Qani marradasan Mirsodiq. Qani ustozimiz Dilmurod aka. Qani Dilmurod aka, hisob. Navbatdagi 8-marra borasiz qo'sh toy. Qaytasiz 3 ta toy. Borishi ham, qaytishi ham omon bo'lsin. Yangi ot. Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Boysun nomli otariga nasib qildi. Qarsay bormi? Qarsaylar! Omon bo'lsin. Ot egasi keladi. Mohir, keling. Bir pachka pul 10 ming dollar, polvonni o'zlaring rozi qilasizlar. Omon bo'lsin. Mahmud Hoji akamizning Boysun nomli otari bilan omon bo'lsin. Mahmud Hoji akamizning Boysuni bilan Mirsodiq polvon borishni ham, qaytishni ham tashladi, omon bo'lsin. 3 ming dollar borishiga, 7 ming dollar qaytishiga tabriklaymiz, Mahmud Hoji aka. Mirsodiq polvon omon bo'lsin. Yangi ot. Bahrom aka Kamolovning Boysuni Mahmud Hoji akamizga o'tdi bugun ertalab. Maydonda o'tdi shu yerda. Omon bo'lsin, qadami qutlug' kelsin, oxirlariga solsin. Borishi ham, qaytishi ham 7-marra. Toshkent Xonobod mashg'ulot boz akamiz Mahmud Hoji akamizning Boysun nomli otariga nasib qildi.